Alaykum. Eksklyuziv mevalar so'raganlar, sizlar uchun olib kelib qo'ydim. Jujube, Tailandniki, ajoyib. Dovucha so'raganlarga o'rniga ketaveradi. Starfruit. Xitoyniki, ajoyib ta'mi, dovchaga ketaveradi bular. Qolgan mevalarimiz bor, laymlar. Mana bu yoqda achigan ananaslarimiz so'raganlaring. Braziliya mango. Papayamiz bor. Ежевинка. Bu yoqda mana malinamiz ham bor, свежий, ko'rsalaring juda zo'r bor-ku. Kolumbiyaniki, sariq dragon. Marakuya bor bu yoqda, mangustin, shaftolilar, голубика ni mana Elite Berry bilganlar biladi Elite Berryni qanaqa zo'rligini. Eng zo'ri mana aka, lanka. Bu yoqda giloslarimiz mana aka, kalibrlarni ko'ring, qanaqa zo'rligini. Argentinaniki bular. Свежий Husayn uzumlarimiz kelgan, qovun tarvuzlari zo'rlari bor. Anorda anorga boshqacha qaraysizlar. Xitoyda zo'r anori kelgan, har bittasi 1 kilodan chiqadi. Ko'p eksklyuziv mevalarimiz bor, sizlarni kutib qolamiz, kelinglar.